Sirot va undan o'tish. Mo'min musulmon kishi qiyomat kuni jahannam ustiga sirot deb atalgan ko'prik qurilgan bo'lishiga, undan barcha odamlarni o'tishga amr qilinishiga, kimdir undan o'tib najot topishiga, kimdir o'ta olmay jahannamga qulashiga jazm ila iymon keltirishi kerak. Bu haqda ham yetarli dalillar kelgan. Alloh taolo Yasin surasida aytadi: وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّى يُبْصِرُونَ. Agar xohlasak, ko'zlarini tep-tekis qilib qo'yurmiz. Bas ular sirotga shoshilurlar, ammo qanday ham ko'rsunlar. Sirot va undan o'tish haqida ko'plab hadisi shariflar kelgan. Ulardan ba'zi bir namunalar bilan tanishamiz. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويضرب الصراط بين ظهري جهنم فأكون أنا وأمتي أول من يجيزها ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل ودعوى الرسل يومئذ اللهم سلم سلم. رواه الشيخان. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: so'ngra jahannam ustiga ko'prik qurilur. Rasullardan o'z ummati ila uning ustidan birinchi bo'lib o'tgan men bo'laman. O'sha kunda rasullardan o'zga hech kim gapirmas. Bu kunda rasullarning kalomi ey Allohim salomat qil bo'lur dedilar. Ikki shayx rivoyat qilgan. Sirot do'zax ustiga qurilgan ko'prik bo'lib, mahsharda turish tamom bo'lganidan keyin odamlarga o'sha ko'prikdan o'tishga amr qilinadi. Bu ham qiyomat kunining eng og'ir pallalaridan biri bo'ladi. U paytda payg'ambarlar Allohim salomat qildan boshqani ayta olmaydi. Boshqa bir hadisi sharifda quyidagilar aytilgan: Bas, mo'minlar xuddi ko'z yumib ochguncha chaqmoqdek, shamoldek, qushdek, choqqir otdek va tuyalardek o'tib keturlar. Bas, najot topuvchi musulmon tirnalgan va jahannam oloviga qulagan bo'lur degan iboralar keladi. Demak, sirot odamlarni jannati va do'zaxiyga ajratish uchun xizmat qiladi. Undan o'tib ketganlar jannatga tushadi. O'ta olmay yiqilganlar jahannamga qulaydi. Bundan odamlar bu dunyodagi iymonlari va ibodatlari hamda solih amallari kuchiga qarab sirotdan turli tezlikda o'tishlari bilib olinadi. Shu bilan birga jahannamga yiqiladiganlar ham bor. Anil Mughirati ibn Shu'ba radhiyallohu anhu qol: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شعار المؤمن على الصراط رب سلم سلم. Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: mu'minning sirot ustidagi shiori Robbim salomat qildir dedilar. Alloh taolo qiyomatda ushbu shiorni aytib, sirotdan eng katta tezlikda o'tib ketishimizni muyassar qilsin.